har qanday inson ham meni ota-onam o'lmaydi deb o'ylaydi. Shuning uchun ham biz ularni ko'proq tirikligida qadriga yetmasak kerak. Hovlimizda har bahor onam rayhon ekardi. Tongda turib har sahar ularga suv separdi. Shunda go'yo olamni rayhon hidi tutardi. Dimoqlarni chog' etib, dillarni shod etardi. Eyvoh! Eyvoh, endi onam yo'q. O'zim rayhon ekanman. Volidamni sog'inib, duv-duv ko'z yosh to'karman. Onam ekkan rayhondan jannatlar bo'yi kelar. Dilimdagi armondan ayriliq kuyi kelar. Men uchun o'z hovlimning bahorlari o'zgacha. Onam ekkan rayhonning iforlari o'zgacha. Bu dunyoda sog'inch ko'p. Bu dunyoda armon ko'p. Ammo onam diydorim xumorlari